Assalomu alaykum va rahmatulloh. Navbatdagi obyektimiz Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Ko'ratoq qishlog'ida. Mana shu yo'lni ostidan 40 lik truba o'tkazib beryapmiz водопровод uchun. Aniqlik va sifat 100%. Mana shu apparatimiz yordamida aytilgan joydan inshaalloh 100% aniqlikda chiqib o'tkazib beramiz. Kimga shunday xizmatga kerak bo'lsa, aloqa chiqishlari mumkin. 5 yillik diametrgacha trubalarni kanalizatsiya kulon shakllarida o'tkazib beramiz inshaalloh. Trubamizning ikkinchi yarmi inshaalloh shu yerdan chiqadi. Hop, mana ko'rib turganingizdek, пилотный проходка mizni qilib bo'ldik. Inshaalloh mana shu trubamizni yerni ostidan o'tkazib beramiz. Inshaalloh hech kimga xalaqit qilmagan holatda, yo'l infratuzilmalariga xalaqit qilmagan holatda, hech qanday buzilmagan mana shu holatda o'tkazib beryapmiz. Bundan tashqari kabel, kanalizatsiya, gaz quvurlari, suv quvurlari, shunga o'xshash kommunikatsiyalarni barcha turlarini o'tkazib beramiz. Telefon raqamlarimiz 87 011 22 55. Doim aloqa chiqishlaringiz mumkin. Mana trubamizni ulab oldik. Inshaalloh trubamizni tortish jarayonidamiz. Inshaalloh ham trubamiz chiqdi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqishlari mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.